Barcha barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Andijon bozor YouTube kanali. Azizlar, bugungi videomiz o'tgan safargi videomizni davomi bo'ladi. Videomizda aytib o'tganimgidek, videomizda davom bor degandim. Mana o'sha videoni tayyor qildik azizlar. Xudo xolasa, oxirigacha ko'rib, videomizga bitta-bittadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lgach, yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yishni unutmanglar. Sizlarga qanday avtomashinalar qiziq bo'lsa yoki sotib olmoqchi bo'lgan avtomashinalaringiz bo'lsa yoki bizda xato kamchiliklar bo'lsa, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring azizlar. Biz shunga qarab xato kamchiliklarni to'g'rilashga harakat qilamiz. Sizlarga yoqqan avtomashinalarni, arzonlarini, sifatli, yangilarini chiqarishga harakat qilamiz. Azizlar, videomizdan oxirigacha ko'ring. Videomiz oxirida variantga avtomashinalar ham bor. Unday bo'lsa, biz boshladik. Mana azizlar, Labo so'ragan obunachilarimiz uchun obunachilarimizdan kelgan Labo avtomashinasi sotilar ekan. 2009-yil ishlab chiqarilgan, rangi ko'rib turganingizdek ko'k rangda, yoqilg'isi benzin propan. 258 ming kilometr masofa bosib o'tib shu kunga qadar texnik holati zo'r deyilyapti, 20% kraskasi bor ekan. Ushbu Labo avtomashinamiz Koreyskiyga o'xshayapti. Egasiga ma'lumot olish uchun aloqaga chiqsak, bizga aloqaga chiqmadi, javob qaytarmadi. Telefon qilib bilib olishingiz mumkin azizlar. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga 7500 dollar kami bor deyilyapti, variantga sotilmas ekan. Avtomashinaga qiziqqanlar, sotib olmoqchilar bo'lsa, 99lik kodi bilan 930-0848 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda to'liq ma'lumotni olib, avtomashinamizni sotib olishingiz mumkin. Mazkur avtomashinamiz Andijon viloyatiga tegishli. Salondan mashina olish kerak, o'chirt kutishga toqat yo'q deb yurgan akalarimiz uchun mana yangi Nexia 3 ikkinchi pozitsiyasi sotilar ekan azizlar. 2020-yil ishlab chiqarilgan, salondan uygacha kilometr masofa bosib kelgan, rangi ko'rib turganingizdek oq rangda, yoqilg'isi benzin. Hali hidi ketmagan salonda, ko'ryapsizlar, salapanlari ham turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga 8500 dollar so'ralyapti ekan. Bu oxirgi narx ekan, kami yo'q ekan. Avtomashinaga qiziqqanlar sotib olmoqchilar bo'lsa, 97lik kodi bilan 769-99-96 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashina haqida to'liq ma'lumotni olib, narxini kelishib, oxirgi narx deyilyapti endi 8500 dollar. Yana kelishadiganlar bo'lsa kelishib, hamma yo'qini avtomashinamizni Toshkent shahridan sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, Cobalt chiqaring degan akalarimiz uchun mana Cobalt avtomashinalarini ijtimoiy tarmoqlardan sotuvdagilarini olib azizlar mana chiqarishga harakat qildik. 5-6 xil turidan tanlab sotib olishingiz mumkin. Ekraningizda ko'rinib turgan birinchi Cobalt, ikkinchi pozitsiya avtomashinamiz sotlar ekan. Aziya variant, 2014-yil ishlab chiqarilgan, probegi 170 ming kilometr, kraskasi toza, yoqilg'isi benzin metan. Mashinaga navorotlar sarflangan, ichiga 300-400 dollarlik narsalar qo'yilgan, navorotlar qo'yilgan deyilyapti. Olgan odam endi tekshirib ko'rib olinaveradi. Avtomashinaga 7700 dollar narx so'ralyapti ekan, albatta kelishtirib beramiz deyilyapti. Avtomashinaga qiziqqanlar, sotib olmoqchilar bo'lsa, 93lik kodi bilan 448-18-18 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashinani Andijon viloyat Xonobod shahridan sotib olishingiz mumkin. Ekraningizda ko'rinib turgan navbatdagi Cobalt 4-chi pozitsiya avtomat korobka sotilar ekan. 2019-yil ishlab chiqarilgan, rangi ko'rib turganingizdek oq rangda, bosib o'tgan masofasi, ya'ni probegi 117 ming kilometr. Kraskasi bor ekan, nech foizligi yoki qayerdaligi aytib o'tilmapti. Yoqilg'isi benzin metan deyilyapti. Narxi naqd pulga 8 ming dollar ekan. Variantga bo'lsa, oldindan 27 million 500 ming so'm puli borga berilar ekan.
Oldini 27 million 500 ming so'm berilsa, qolganini 36 oyga oyma-oy 2 million 745 ming so'mdan to'lab borilar ekan. Avtomobil sotib olmoqchini nomiga o'tkazib beriladi deyilyapti. Sotib olmoqchi bo'lgan odamni nomiga o'tkazib berilar ekan. Avtomashinaga qiziqqanlar sotib olmoqchilar bo'lsa, 99lik kodi bilan 827-99-99 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashina haqida to'liq ma'lumotni olib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni Toshkent viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Aytib o'tganimdek azizlar, Cobalt'ni 3-4 xil variantidan chiqarganman deb aytdim. Mana Cobalt'da yana bir varianti bemalol tanlab sotib olishingiz mumkin. Cobalt 2-chi pozitsiya sotlar ekan. Ekraningizda ko'rinib turgan ushbu avtomashinamiz 2013-yil ishlab chiqarilgan, probegi bosib o'tgan masofasi 210 ming km. Kraskasi o'ng orqa eshigida bor ekan, deyilyapti. O'ng orqa eshigida. Rangi stalni ko'rib turganingizdek, yoqilg'isi benzin, metan, chexol polik, yangi akkumulyatorlari qo'yilgan ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga 7300 dollar so'ralyapti ekan, albatta kami bor deyilyapti. 7300 dollardan o'tib berishar ekan. Avtomashinaga qiziqqanlar sotib olmoqchilar bo'lsa, 93lik kodi bilan 784-02-56 telefon raqamlariga bemalol murojaat qilib, qo'shimcha ma'lumotlarni olib, ushbu avtomashinadan mazkur avtomashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Mana keyingi Cobalt 4-chi pozitsiya Euro varianti sotilar ekan. 2015-yil ishlab chiqarilgan, bosib o'tgan masofasi, ya'ni probegi shu kunga qadar 247500 km'ni tashkil qilyapti ekan. Kraskasi toza deyilyapti, ozroq rixtovkasi bor deyilyapti. Aniq qayerdaligi aytib o'tilmabdi. Rangi ko'rib turganingizdek oq rangda, yoqilg'isi benzin, gaz, 4-chi pokoleniya. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga 7200 dollar so'ralyapti ekan. Albatta kami bor. Avtomashinaga normal narx qo'yishibdi. 4-chi pozitsiya Euro 2015-yil, kraska toza, 7200 dollar kami bor. Avtomashinaga qiziqqanlar sotib olmoqchilar bo'lsa, 91lik kodi bilan 608-68-32 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Savol tug'ilishi mumkin, nimcha u Cobalt avtomashinasini ko'p chiqaryapsiz, obunachilar ham ko'p so'rayapti deyishlar mumkin azizlar. Cobalt avtomashinasi o'zingizlar bilasizlar, O'zbekiston sharoitida yo'llar qanaqaligini, shu yo'llarga yaxshi moslashgan amortizator, hadavoylari zo'r chiqqan ushbu avtomashinamizni. Imena bu avtomashinamiz emas, Cobalt avtomashinasini hadavoylari ichki kengligi bilan O'zbekiston sharoitiga yaxshi moslashgan. Shuning uchun Cobalt avtomashinasiga talab kuchli, narxi ham endi o'zingizlar bilasizlar, narxlarda yaxshi. Ekraningizda ko'rinib turgan Cobalt 2-chi pozitsiyasi sotilar ekan. 2019-yil ishlab chiqarilgan, bosib o'tgan masofasi, ya'ni probegi 34300 km. Kraskasi toza, yoqilg'isi benzin, metan, 4-chi pokoleniya. Narxiga keladigan bo'lsak, avtomashinaga 9200 dollar so'ralyapti ekan, albatta kami bor. Avtomashinaga qiziqqanlar sotib olmoqchilar bo'lsa, 91lik kodi bilan 608-68-32 telefon raqamlariga bemalol murojaat qilib, qo'shimcha ma'lumotlarni olgan holda narxini kelishib, avtomashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, yana bitta Cobalt avtomashinamiz 1-chi pozitsiya Euro varianti sotilar ekan. Avtomashina 2014-yil ishlab chiqarilgan, bosib o'tgan masofasi probegi 172 000 km. Yoqilg'isi benzin, metan deyilyapti. Orqa eshigida kraska bor ekan. Qanotda dog' bor deyilyapti. Aniq qaysi eshik yoki qaysi qanotdaligi aytib o'tilmadi azizlar. Endi telefon qilib ma'lumot olayotganda yoki ko'rganda sotib olmoqchi bo'lganlar tekshirib olasizlar. Avtomashina nomimizda deb aytilyapti. Avtomashinaga 7200 dollar so'ralyapti ekan, albatta kami bor.
Mashinaga qiziqqanlar sotib olmoqchilar bo'lsa 99lik kodi bilan 328-61-78 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinadan to'liq ma'lumotni olib, mashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, ekraningizda ko'rinib turgan Spark 2-chi pozitsiya yangisi variantga ham sotilar ekan. 2020-yil ishlab chiqarilgan, salonni uygacha haydab kelingan avtomashina, yoqilg'isi benzin, gaz o'rnatilmadi hali. Texnik holati zo'r deyilyapti, ko'rib turganingizdek, salapanlari ham o'zida turibdi azizlar. Kraskasi toza. Avtomashinaga naqd pulga $7,400 so'ralyapti ekan, albatta kami bor. Variantga oldindan $2,200 berilsa, qolganini kelishamiz deyilyapti. Avtomashinaga qiziqqanlar sotib olmoqchilar bo'lsa 90lik kodi bilan 770-54-00 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Mana azizlar, Gentra avtomashinasiga ham navbat yetib keldi. Ekraningizda ko'rinib turgan Gentra 3-chi pozitsiya avtomat korobkaligi sotlar ekan. 2018-2019 yillari oralig'ida ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz 70,000 km masofa bosib o'tibdi shu kunga qadar. Kraskasi toza, rangi ko'rib turganingizdek mokri asfalt. Navorotlari bor deyilyapti, yoqilg'isi benzin, metan, 4-chi pokoleniya. Avtomashinaga $13,000 so'ralyapti ekan, albatta kelishtirib beramiz deyilyapti. Holati a'lo deyilyapti, olasun minasiz qarab minilgan deb aytilyapti ma'lumotga ko'ra. Avtomashinaga qiziqqanlar sotib olmoqchilar bo'lsa 99lik kodi bilan 039-33-77 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinadan to'liq ma'lumotni olib azizlar. Mazkur avtomashinamizni Toshkent viloyat Toshkent shahridan sotib olishingiz mumkin. Navbatdagi Gentra 1-chi pozitsiya srochno sotilishi kerak ekan. Avtomashina 2015 yil ishlab chiqarilgan deyilyapti. Probegi 117,300 km. Kraskasi bor ekan, ikkita detalda kraska bor deyilyapti, udari yo'q ekan. Rangi qora ko'rib turganingizdek, yoqilg'isi benzin, metan. Avtomashinaga $7,600 so'ralyapti ekan, oxirgi narx ekan bu, kami yo'q deyilyapti, $7,600 kami yo'q ekan. Avtomashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa, 90lik kod bilan 513-00-75 telefon raqamlariga murojaat qilib, avtomashinamizni Farg'ona viloyatidan sotib olishingiz mumkin azizlar. Faqat realni oladiganlar telefon qilsin ekan. Mana azizlar, Tracker avtomashinasini minaman degan obunachilarimiz bo'lsa, ekraningizda ko'rinib turgan yangi holatdagi Tracker 2-chi pozitsiya avtomat korobkaligi sotlar ekan. 2019 yil ishlab chiqarilib tush bu Tracker avtomashinamiz bosib o'tgan masofasi, ya'ni probegi 24,000 km. Yoqilg'isi benzin, rangi ko'rib turganingizdek qora rangda, kraskasi toza deyilyapti. Texnik holati a'lo darajada qarab minilgan mashina. Yangi balonlar qo'yilgan ekan, polik oldiga nikkellari qo'yilgan deyilyapti. Oldiga ablisovkalar qo'yilgan, poliklari bor ekan. Oldindan avtomashinaga $12,000 berilsa, qolganini 16 oyga oyma-oy $350 ham berib borilar ekan. Naqd pulga ham kelishamiz deyilyapti. Avtomashinaga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchilar bo'lsa 94lik kodi bilan 434-10-70 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda naqd pulga yoki variantkaligini kelishgan holda avtomashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin. Ekraningizda ko'rinib turgan Malibu 2 turbo avtomashinasi sotilar ekan. 2019-yil ishlab chiqarilgan Malibu avtomashinamiz ekraningizda ko'rinib turgan shu kunga qadar 7100 km masofa bosib o'tibdi. Kraskasi toza deyilyapti, yoqilg'isi benzin. Avtomashinaga boshiga $19,500 berilsa, qolganini 14 oyga krediti bor ekan, 4,875,000 so'mdan oyma-oy berib borilar ekan, faqat vaqtida to'lash sharti bilan deyilyapti. $19,500 kami bor ekan, boshlang'ich to'lov berilishini kamaytirib beramiz deyilyapti.
Avtomashinaga qiziqqanlar sotib olmoqchilar bo'lsa 97-lik kodi bilan 999-45-64 telefon raqamlariga murojaat qilib, narxini kelishgan holda avtomashinamizni Andijon viloyatidan sotib olishingiz mumkin, azizlar. Mana azizlar, sizlarning e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan, taqdim etmoqchi bo'lgan avtomashinalarimiz mana shulardan iborat edi. Videomizni oxirigacha ko'rayotgan bo'lsanglar, variantga yili yangi arzon avtomashinalarni chiqarishga harakat qildik. Puli yetmaganlar uchun variantga avtomashinalarni qidirib topib chiqarishga harakat qildik azizlar, sizlar uchun albatta. Bizda qandaydir kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa azizlar, kommentariyada o'z fikringizni qoldirishni so'rab qolgan bo'lar edik. Sizlarga qanday avtomashinalar kerak bo'lsa ham kommentariyada yozib qoldiringlar. Videomiz yoqqan bo'lsa bitta-bittadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videoyimizni do'stlarga ham kanalimizni podelitsiya qilib qo'yinglar azizlar. Yanagi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar. E'tiboringlar uchun rahmat.